Assalomu alaykum hammaga. Xayrli shanbaliklar. Bugun ertalabda kunimni hozir tayyorlanib oldim-da, shunaqa shoshilyapman. Tak bugun analiz topshirishga borishim kerak, shu uchun, lekin birinchi o'rinda nonushta qilishga vaqtim yo'q, kollagen ichib ketaman. Qizlar kollagen ichsanglar, nonushtani ham o'rnini qoplab ketadi. O'zbekistondan yana bitta olib keltirib oldim, xuddi shu Sinalife-dan. O'zim ham ikkita edi, yaqinda olib keltirdim, yana o'zim bilan qachon endi shu bilan O'zbekistonga boraman dedim-da, olib keltirib oldim. Xuddi shu Sinalife yuzinglarni holatini yaxshilashga, terilaringizga tez qozish paytida ajin tushib ketmaslikka, даже nonushtani o'rnini ham zo'r qoplab beryapti. Buni ichgandan keyin men hozir shoshilyapman-ku, nonushta qilmay chiqib ketaveraman. Bir osh qoshiqda har kuni ertalab och qoringa suvga tayyorlab, shundan ichib olasizlar-da, suv ketaverasizlar. Bo'ldi, shu bilan mushakdagi og'riqlar, yuzdagi ajinlar hamma